Greys, bu sen uchun dahshatli ekanligini bilaman. Lekin bu yerda muhim va o'ziga xos sabab bilan o'tiribsan. Senda oliy o'rinni egallash imkoniyati bor. Yo'q. O'yinda kamdan kam inson tirik qoladi, yutgan inson esa mukofotlanadi. Kengash boshlari ham bu o'rinni yutib olish uchun kurashishadi. Biror savolingiz bormi? Men o'ynamayman. O, uzr. Yana bir Ishtirok etmoqchi emasman. bunga majbursan. Tonggacha tirik qol. Ular seni o'ldirishga urinadi. Kim shunday qilsa, o'ringa ega chiqadi. Baribir o'ynamayman. Yo'q, yo'q, yo'q!